Mahmudda akvarium bor bo'lib, u asosi 15.6 sm-ga 7.2 sm bo'lgan to'g'ri to'rtburchakli prizma shaklida. Keling, birinchi bo'lib Mahmudning akvariumini chizib olamiz va akvarium to'rtburchakli, to'g'ri to'rtburchakli prizma shaklida ekan. Birinchi bo'lib asosini chizishdan boshlaymiz. Demak, bu prizmaning kaltaroq tomoni, mana bunisi esa uzunroq tomoni, ya'ni bu asosi. Mana bu asosining yana kaltaroq tomoni, mana bunisi esa uzunroq tomoni va bu to'g'ri to'rtburchak shaklida. Keling, endi o'lchovlarini yozib olamiz. Mana bu tomon uzunligi 15.6 sm-ga teng. 5 ni birozgina chiroyliroq qilib yozib qo'yaman. Hamda mana bu tomon uzunligi esa 7.2 sm-ga teng. Endi keling, akvariumni oxirigacha chizib qo'yamiz. Demak, akvariumni mana bu tomonlarini tepaga chiqaramiz. Mana akvariumni birinchi tomoni, akvariumning ikkinchi tomoni, uchinchisi hamda mana bizga berilgan to'rtinchi tomoni va bu tomonlarni agar birlashtirib qo'yadigan bo'lsak, biz siz bilan akvariumni hosil qilib olamiz. Demak, mana birlashtirib qo'ymoqdaman va ko'rib turgan bo'lsangiz, biz siz bilan akvariumni hosil qilib oldik. Akvarium juda ham akvariumga o'xshamadi, lekin hech qisi yo'q va keling, u shishadan yasalgan ekanligini ko'rsatib qo'yamiz. Akvarium tagiga sharchalar qo'yilgan va 6.4 sm balandlikkacha suv bilan to'ldirilgan. Mana shu akvariumni tagiga biz sharchalarni joylashtirib chiqibmiz, ya'ni ko'pkini sharchalarni joylashtirganmiz va sharchalarni joylashtirib bo'lib, akvarium ustiga suv quyganimizda suv balandligi 6.4 sm-ga teng bo'lar ekan. Demak, suv balandligi taxminan mana bunday ko'rinishda bo'ladi. Demak, mana bu tomonini ham chizib olamiz. Bu tomonini ham chizib oldik. Hamda mana bu ikkisini ham tutashtirib qo'yamiz. Demak, mana shu suvning balandligi, ya'ni suv mana bu akvariumni eng tagidan mana shu suv tugagungacha bo'lgan joy uzunligi 6.4 sm-ga teng ekan. Keling, yozib qo'yamiz. 6.4 sm. Sharchalar olib tashlanganda suv balandligi 5.9 sm bo'lib qoldi. Mana bu yerda ko'p sharchalar bor va agar siz mana shu sharchalarni olib tashlaydigan bo'lsangiz, suv sathi pastroqqa tushadi. Chunki o'zingiz o'ylab ko'ring, qo'lingizda biror bir piyolada suv bor va agar siz mana shu piyoladagi suvga nimadirni soladigan bo'lsangiz, deylik bir qancha sharchalarni, kichkinagina sharchalarni solsangiz, piyoladagi suv sathi ko'tariladi. Agar sharchalarni yana olib tashlasangiz, suv sathi tushadi. Xuddi shunga o'xshab, mana shu akvarium ichida ham toshchalar bor paytida suv sathi 6.4 sm-ga teng ekan. Lekin siz toshchalarni olib tashlabsiz. Olib tashlanganda mana shu akvariumdagi suv sathi pastroqqa tushadi va endilikda suv balandligi 5.9 sm bo'lib qolibdi. Keling, buni ham chizib olamiz. Demak, suv balandligi 5.9 sm. Va chizib oladigan bo'lsak, taxminan mana bunday ko'rinishga ega bo'ladi va buni ham yozib qo'yamiz. Boshqa rangni tanlab olaman. Endi suv balandligi 5.9 sm-ga teng. Sharchalar bilan to'ldirilgan suv hajmi nechaga teng? Demak, biz bu darsimiz orqali siz bilan sharchalar bilan to'ldirilgan suv hajmini topishimiz kerak ekan. Endi yaxshilab e'tibor qilib turing. Mana shu akvarium ichidagi suv sharchalar bilan birga 6.4 sm balandlikka teng edi. Va suv balandligi sharchalar olib tashlangandan keyin 5.9 sm-ga tushib qoldi. Shuni ham yozib qo'yamiz. Demak, 5.9 sm. O'z-o'zidan ko'rinib turibdiki, suv sathi yarim sm-ga kamayibdi. Chunki 6.4dan 5.9 ni ayirib tashlasangiz, yarim sm chiqadi. Demak, yarim sm-ga kamaydi deb yozib qo'yamiz. Va endi biz siz bilan mana shu sharchalar bilan to'ldirilgan suv hajmi qaysi ekanligini aniqlashtirib olishimiz kerak. Demak, sharchalar bor paytida suv balandligi 6.4 sm edi. Ya'ni mana bu yerda sharchalar olib tashlangandan keyin esa suv balandligi 5.9 sm ga tushib qoldi. Va mana shu joy bizdagi hajm bo'ladi, ya'ni sharchalar bilan to'ldirilgan suv hajmi bo'ladi. Nega desangiz, agar biz sharchalar bilan to'ldiradigan bo'lsak, suv mana shunchaga oshmoqda. Sharchalarni olib tashlasak, suv mana shunchaga tushmoqda. Chunki agar biz sharchalarni akvariumga soladigan bo'lsak,
bo'lsak, suv balandligi 6.4 cm teng bo'ladi va agar sharchalarni olib tashlaydigan bo'lsak, suv balandligi 5.9 cm tushib qoladi va mana shu joy bizdagi sharchalar bilan to'ldirilgan suv hajmiga teng bo'ladi. Keling, shuni alohida chizib olamiz. Demak, u taxminan mana bunday ko'rinishga ega bo'ladi. Mana asosini chizib oldik. Taxminan mana shunday bo'lishi kerak. Biz siz bilan mana bu siyoh rangda belgilangan joyini chizib olmoqdamiz. Va agar biz uni quyi qismini ham chizib oladigan bo'lsak, u taxminan mana bunday ko'rinishga ega bo'ladi. Endi teglarini birlashtirib qo'yamiz va birozgina pastroqqa tushib olamiz. Endi yaxshilab e'tibor qilib turing, mana bu tomon uzunligi 15.6 cm teng, chunki akvariumning ham asosi mana bu tomoni 15.6 cm teng edi. Bu tomon esa 7.2 cm teng bo'ladi, chunki mana bu tomon uzunligi mana bu tomon uzunligiga teng, bu tomon uzunligi esa bu tomon uzunligiga teng va suv balandligi 0.5 cm teng bo'ladi. Yodingizda bo'lsa, biz prizmaning hajmini topish formulasini o'rganib olgan edik. Prizma hajmini topish uchun biz bo'yiga enini hamda balandlikni ko'paytirar edik. Ya'ni bu bizda A ko'paytirilgan B hamda ko'paytirilgan H bo'lardi. Va mana bu V hajmni bildirardi. U ingliz tilidagi volume, ya'ni hajm so'zidan olingan. Shuning uchun biz hajmni ifodalayotganimizda har doim V ni qo'yib ketamiz. Endi keling, barcha o'lchovlarni joylashtirib chiqamiz. Demak, mana bu asos 15.6 cm teng edi. Buni yozib olamiz. 15.6 cm ko'paytirilgan. 15.6 qolib ketdi. Boshqatdan yozib qo'yamiz. 15.6 cm ko'paytirilgan 7.2 cm hamda ko'paytirilgan 0.5 cm. Ko'rib turgan bo'lsangiz, bizda 3ta cm bor va cm'larni bir-biriga ko'paytirsangiz, cm kub bo'lib qoladi va ularni biz qavsdan tashqariga chiqarib yuborishimiz mumkin. 15.6 ko'paytirilgan 7.2 hamda ko'paytirilgan 0.5 cm kub bo'ladi. Endi mana shuni ichidagini hisoblab chiqishimiz kerak. Keling, birinchi bo'lib 7.2 ni 0.5 ga ko'paytiramiz. 7.2 ni yarimga ko'paytirish 7.2 ni yarimini olish degani va 7.2 ning yarimi 3.6 bo'ladi. Demak, buni yozib olamiz 3.6 va endi biz siz bilan buni 15.6 ga ko'paytirishimiz kerak. Yana birozgina pastroqqa tushib olaman va buni ustun shaklida ko'paytirib olamiz. Demak, 15.6 ko'paytirilgan 3.6. Hisoblab oladigan bo'lsak, 6 x 6 36 bo'ladi. 6sini yozamiz 3 xayolda. 6 x 5 30 bo'ladi. 3 ni qo'shadigan bo'lsangiz 33. Yana 3 ni xayolda saqlaymiz hamda 6 x 1 6 xayoldagi 3 bilan 9 bo'ladi. Endi bunisiga o'tamiz. 3 x 6 18, 8 ni yozamiz, 1 ni xayolda saqlaymiz. 3 x 5 15 xayoldagi 1 bilan 16 bo'ladi. Yana 1 xayolda. 3 x 1 3 xayoldagi 1 bilan 4 bo'ladi. Endi bularni bir-biriga qo'shib chiqamiz. 6 ni o'zi tushadi. 3 8 ni qo'shsangiz 11 bo'ladi 1 xayolda. 9 6 ni qo'shsangiz 15 bo'ladi hamda xayoldagi 1 bilan 16 bo'ladi va 16 ni 1 ni xayolda saqlab turamiz. 4 va xayoldagi 1 bilan bu yerda 5 bo'ladi. Va ko'rib turgan bo'lsangiz, virgul mana bu yerda joylashgan edi va uni o'z o'rniga joylashtirib qo'yamiz. Demak, misolning javobi 56.16 chiqar ekan. Demak, buni yozib qo'yamiz. Hajm teng bo'lar ekan 56.16 cm kubga. Biz siz bilan mana bu sharchalar bilan to'ldirilgandagi suv hajmini topib oldik va u bizda 56.16 cm kubga teng bo'lar ekan. Umid qilamizki, mavzu sizga tushunarli bo'ldi.